Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Fikrbank podkastimizning 2-soniga xush kelibsizlar. Bugungi podkastimizning aziz mehmonlaridan biri Surayyo opa Shamirova bo'ladilar. Surayyo opa, marhamat, o'zingizni yana bir bor tanishtirib o'tsangiz. Men hozirda Bank va moliya akademiyasida, moliya kafedrasida islom moliyasi fanlaridan dars beraman. Ya'ni islomda loyiha boshqaruvi, islom moliyasi yoki islom banklarida risklarni boshqarish, shu fanlardan dars beraman. Men 2017-yildan Turkiyada Istanbul universitetida islom iqtisodi va moliyasi fakultetida doktoranturani yoqladim. Undan oldin Malayziya Xalqaro islom universitetini islom banki va moliyasi institutida magistraturani bitirganman. Va aynan o'sha universitetda bakalavrni ham moliya yo'nalishida bitirganman, lekin specialization deyishadi bizda. O'sha yo'nalishim moliya va islom moliyasi bo'lgan. Oxirgi bir 5-6 yildan beri desam bo'ladi, islom moliyasi darslaridan dars berib kelaman. Bundan oldin Westminsterda dars berganman, Xalqaro Westminster universitetida. Hozir 2023-yildan beri Bank moliya akademiyasida dars berib kelaman. Katta rahmat podkastimizga tashrif buyurganingiz uchun. Demak, bugungi podkastimizning mavzusi islom moliyasi va islom banki haqida. Avvalambor, islom moliyasi bilan an'anaviy moliya orasida qanday farq bor? Qisqa qilib aytadigan bo'lsam, islom moliyasi bilan an'anaviy o'rtasida, masalan, bank misolida aytadigan bo'lsangiz, islom an'anaviy banklarda bank bilan mijoz o'rtasidagi munosabatni oladigan bo'lsangiz, masalan, debitor kreditor, bittasi qarz beradi, protsentga siz uni qarzdor bo'lasiz, qarzni to'lab yurasiz, masalan, ma'lum bir muddat ichida. Islom banklarda yoki islom moliya institutlarida oladigan bo'lsangiz, sizda debitor kreditor degan narsa yo'q. U yerda hamkor bo'lishingiz mumkin. Bu degani, bank bu yerda odatda islom banklari sizga umuman pul bermaydi, qarz bermaydi ya'ni. Ya'ni sizga u yerda tovar ishlaydi, ya'ni aktiv bo'lish kerak bo'ladi. Shuning uchun hamkor bo'lishi mumkinki, qanaqa loyihalarda hamkor bo'lishi mumkin, faqat partnerство sifatida yoki sizga sotuvchi rolini o'ynashi mumkin. Aytaylik, sizga ma'lum bir loyihangizga оборудование kerakda, ularni olib beradida, olib o'ziga nomiga olib turib, keyin sizga sotadi. Yoki ijarachi bo'lishi mumkin. Masalan, loyihangizga sizga o'sha qanaqadir nimalar keladigan bo'lsa, mashina yoki apparatlar keladigan bo'lsa, uni oladida sizga ijaraga berishi mumkin. Yoki o'sha qanaqadir bitta loyihalarda aytaylik, sizni vakilingiz bo'lishi mumkin. Masalan, siz investor sifatida pulingizni investitsion shotga qo'ygan bo'lsangiz, u sizni pulingizni aylantirib beradi. Shu rol nimasida o'ynaydi. Ya'ni siz bilan birga riskni oladi. An'anaviy banklarda riskni asosan qarz oluvchi oladi. Qarz beruvchi emas. Qarz beruvchi sizga pulni beradi, siz uni to'lab yurasiz. Bunda unaqa emas. Ikkinchidan, masalan, aytaylik, o'sha hozir juda ham ko'p nimada ommada yuradigan narsa penya masalasi bor. An'anaviy banklarda qarzni vaqtida to'la olmasangiz, masalan, penya degan narsasi bor. Va penya an'anaviy bankda o'zini daromadiga kiradi bu. Keyinchalik. Islom banklarida oldin masalan penya masalasi yo'q edi, taqiqlangan edi. Oxirgi yillarda penyaga ruxsat berishga qanaqa insonlarni tartibga olib kelish uchun. Chunki odamlar olgan, masalan, mahsulot olgan bo'lsa, hammasi uy oldi, mashina oldi, puli bo'lsa ham to'lamay yurishni boshladida odamlar, ya'ni mas'uliyat his qilmaslikdi bu. Shuning uchun odamlarga mas'uliyat hissini berish uchun tarbiyalash maqsadida ularga penya qo'yildi. Faqat penyani hisoblashda ular an'anaviynikidan ozgina farq qiladi. Birinchidan, ikkinchidan, bank uni o'zini daromadi deb ko'rmaydi, uni sirasi sadaqa fondiga o'tkazadi. O'ziga daromad qilib ko'rish mumkin emas banklarga. Asosiy nimasi shu. Ya'ni bittasi qarz nimasiga asoslansa, ikkinchisi iqtisodiyotda real bitta harakat bo'ladi. Ya'ni aktiv asosda bo'lgani uchun bitta savdo sotuv bo'lishi mumkin yoki qanaqadir loyiha bo'lishi mumkin. Ya'ni risk o'rtada, ikkalasi o'rtasida bo'linadi. Risk sharing deyiladi aslida. Unikida risk transfer bo'ladi an'anaviynikida. Rahmat. Islom moliyasi va islom banklarida aynan qanday asosiy tamoyil yoki shartlar bor? Tushundik, demak, juda ham yuqori darajada risk bo'lmasligi kerak dedingiz. Ribo, ya'ni foiz bo'lmasligi kerak. Yana nimalarni qo'shimcha qilib aytsak bo'ladi? Shaffoflik bo'lishi kerak birinchidan. Masalan, aytaylik,
islom banklarida birinchi bo'lib bo'lishi kerak bo'lgan narsa, birinchi o'sha shartnomalarni oladigan bo'lsangiz ham, mahsulotlarda shartnomasida hammasi shaffoflik ko'rinishi kerak, transparency deyiladi bu narsa. Ya'ni mahsulot oldi sotisida hech qanaqa mavhumlikka yo'l qo'yilmasligi, ya'ni g'aror deb aytiladi. Yoki bo'lmasam qanaqadir operatsiyalarda, masalan, bizda hozir ablakada bizneslar ko'payib ketgan, masalan, derivativ mahsulotlarga o'xshagan, bunga o'xshagan narsalar mumkin emas. Buni o'sha ingliz tilida zero sum game deyiladi. Chunki bitta odam yutish uchun ikkinchi odam yutkazib berish kerak. Bu narsalarga mumkin emas ularda. O'shaning uchun ham mahsulotda birinchi bo'lib, ularda to'g'riligini tekshiruvchi shariat kengashi bo'lishi kerak. Shariat kengashida bu 3 tadan 7 tagacha odam o'tiradi. Bular kim? Bular o'sha islom moliyasida aslida o'sha fiqh deyiladi. Islom qonunchiligi bor, fiqh muomala degan yo'nalishi bor. Именно shu bitta insonni ikkinchi inson bilan bo'lgan munosabatini o'rgatadigan narsa. Ya'ni bu siyosat bo'lishi mumkin, jinoyat bo'lishi mumkin, iqtisodiy amaliyotlar bo'lishi mumkin. Shuni o'qigan odam bo'lishi kerak. Fatvo kengashida masalan kamida bir 7-8 yil o'tirgan odam bo'lishi mumkin, arab tilini bilishi kerak va albatta musulmon odam bo'lishi shart. Va bu odamlar ko'rib chiqadi. Shu haqiqatan ham burada masalan olayotgan mahsuloti, masalan siz aytaylik, siz keldingizda menga bir 100 ta kompyuter kerak dedingiz. 100 ta kompyuterda o'zi halol mahsulot kompyuterni o'zi. Nima maqsadda foydalanishingizga bog'liq. Lekin uni sizni maqsadingizni so'raydi, nima uchun foydalanasan desa, men olib boramanda kompyuterni o'yinlar qilmoqchiman deysiz. Buni shariat kengashi aytadi, yo'q deydi. Mumkin emas. Chunki nimaga u vaqtni ketkazadi, yoshlarning vaqtini oladi deydi. Yoki bo'lmasa olib boramanda men qanaqadir birja qilamanda u yerda forex savdosi bilan shug'ullanmoqchiman deyish mumkin. Bunda islom banki sizni finansiyatsiz qilib bermaydi. Shuning uchun ham sizni olmoqchi bo'lgan mahsulotingiz o'zi shariatga to'g'ri kelsa ham, lekin undan foydalanish maqsadi to'g'ri kelmasa, bunda o'sha shariat kengashi bo'lishi kerak bo'lgan bo'lim, ular sizga o'sha yo'l yo'riqni ko'rsatishadi, yo'q deyishi mumkin. Ya'ni eng asosiy bo'lgan narsasi shu odamlar bo'lishi kerak. Auditor bo'lishi kerak, uning ichida shariat auditori bo'lishi kerak. Ya'ni bozorda ich-ichidan tushungan odam bo'lishi kerak. Ya'ni faqatgina masalan halol haromdan deganda masalan faqat fiqhiy tarafini emas, finansiy отчетni o'qiy oladi, tushunadigan darajada odam bo'lishi kerak. Masalan, любой bitta finansiy отчетni yoniga qo'ysangiz, balansdami yoki o'sha cash flow statement deymiz, pul aylanmasini, ularni bemalol o'qib, pulni qayerga ketib kelayotganini o'qiy oladigan odamlar bo'ladi. Ular faqatgina fiqh emas, moliyani ham o'qigan odamlar bo'ladi. Tushunarli. Rahmat. Penya deganingizdan yana bir savol tug'ilib qoldi. Hozir xalqimizda juda ham ommalashib ketayotgan bir bo'lib to'lash yoki ruschasiga рассрочка deyishadi. Shu narsa ham juda ommaviy bo'lib boryapti. Endi uy olganimizda ham bo'lib to'lanadi yoki mashina olayotganimizda ham bo'lib to'lanadi. Ba'zi bir holatlarda agar muddatida to'lanmay qolgan taqdirda penya yoziladi. Shu paytda shu halolmi? Endi boshida shartnomaga qaraladi. Agar halol nasiya deb aytgan bo'lsa, unda уже все bilinishi kerak. Halol nasiyani o'ziga yarasha shartlari bor. Sizga sotayotganda uyni tan narxini aytish kerak. Xo'p, uyda narxi shunaqa. Masalan, aytaylik, o'zi tan narxi 60 ming, lekin aytaylik 36 oyga bo'lib to'layotganing uchun masalan 80 mingga sotyapman deyish. 20 ming bu yerda meni foydam. Bu birinchi shart o'sha рассрочка deyishayotganida, nasiya savdosi deyiladi. 20 ming meni foydam dedi. Foydani ichiga nimalarni kirgizganini ko'rsatish, ya'ni shaffoflik bo'lishi kerak. Masalan, bo'lishi mumkin qanaqadir bevosita xarajatlari bo'lishi kerak-da, ularni ko'rsatadi. Keyin aytaylik, o'sha bo'lib to'lanayotganda penya yo'q deyishadi. Xo'p, penya yo'q bo'layotgan bo'lsa, sizni ogohlantirish kerak olmang. Penyagacha yetib borguncha. Bir marta ogohlantiriladi, 2 marta ogohlantiriladi, 3 marta. Agar penya to'g'aydigan bo'lsa, uni bilish kerak-da, qayerga sarflayapti u kompaniya penyani. O'ziga daromad qilib olib qolayotgan bo'lsa, uni buxgalteriyasini qarash kerak. O'ziga sarflayotgan bo'lsa, o'zi u halol emas o'sha. Berib yuborish kerak sadaqa. Qaysi sadaqa nimaga fondigada. Bu birinchi nimasi. Ikkinchidan, bo'lib to'lanayotganda o'sha aytaylik siz 3 oy to'la olmadingiz, lekin sizda o'sha ishingizni yo'qotdingiz, boshqa qildingiz, 4-oydan siz ishga tushdingiz. Men davom eta olaman dedingiz. Davom etayotganingizda aytish mumkin, 3 oy to'lamaganing uchun, masalan, aytaylik, senga muddat qo'shib beryapmiz, lekin muddat qo'shib berganimiz uchun senga yana masalan yana bir 5 ming dollar ko'proq to'lashim kerak, chunki muddat qo'shib berdim deydigan bo'lsa, bu ham halol bo'lmaydi. Chunki muddatni qo'shib bergan taqdirda ham o'sha sizga 80 mingga sotdimi, 80 minggacha qolishi kerak. Bitta faqat penyada emasda bu yerda. Hamma narsa. Keyin yana bitta narsa bor, zalogga qo'yib qo'yganida nimani qo'ydi?
ko'pincha murobaha o'sha рассрочка bu oldi sotish shartnomasida o'zi oldi sotish shartnomasida siz pulni beryapsiz, tovarni olyapsiz. Tovar siz nomingizga o'tkazildimi yo'qmi? Bu bitta narsa yana. Bizda aytishadiki, yo'q, oxirgi to'lovini to'laganingdagina o'tkazamiz deyishadi ba'zida. Oxirgi to'lovini to'laganida o'tkazadigan bo'lsa, agar podkatlava bo'lmagan bo'lsa-da, tayyor uy bo'layotgan bo'lsa, unda oldi sotish shartnomasi bo'lmadi. Uni nomiga o'tkaziladi, zavodga qo'yib qo'yishi mumkin bank. Okay? Uni nimasiga zavodga qo'ymasdan, yo men nomimda turadi, oxirgi muddatini to'laganingdagina o'tkazaman desa, bu o'zi mumkin emas. Oldi sotish shartnomasida siz nomingizga olgan narsangizga to'laysiz uni. Okay? Shunga e'tibor berish kerak. Tushunarli, rahmat. Endi islom moliyasi va banklarga oid bo'lgan eng ko'p ishlatiladigan instrumentlar qaysilar va ozgina misollar bilan tushuntirib bera olasizmi? Masalan, o'zi международный standartda ham qaraydigan bo'lsangiz, eng ko'p ishlatiladigan shu рассрочка, murobaha. Lekin murobahada, masalan aytaylik, agar sizni davlatingizda pulni qadrsizlanishi juda ham tez bo'ladigan bo'lsa, muddatda kichkinaroq muddat qilish kerak. 2 yil, 1 yil, 2 yil, 3 yilgacha. Bu eng ko'p foydalaniladigan narsa. Masalan, Malayziyada murobahani 5 yil, 6 yil, 7 yilgacha beradi, chunki ularda valyuta stabilroq bizga nisbatan. Ya'ni inflyatsiya ham stabilroq bizga qaraganda. Lekin aytaylik, ijara bor. Masalan, ijara o'zimizdagi ijara. Xuddi lizingga, faqatgina an'anaviy lizingga qaraganda islomiy lizinglar tubdan farq qiladi. Masalan, an'anaviy lizingda aytaylik siz mashina finansирование lizing qilayotgan bo'lsangiz, через bank finansирование lizingda nima qiladi? Bank, an'anaviy bank oladi, sizga nima qiladi? O'tkazadi, ya'ni короче sizga o'tkazadi hamma narsani. Lekin masalan aytaylik, uni sug'urtasi bor, aytaylik, yillik qanaqadir katta masalan buzilganda tuzatishga bo'lgan narsalari bo'lishi mumkin. Sizni qo'lingizda bo'lmagan narsalari bo'lsa, ularda hech qachon an'anaviy lizingda bo'yniga olmaydi. Islomiy lizingda, ya'ni islom banklari tomonidan ko'rsatiladigan lizingda bank nima qiladi? Sizga uy olib berayotgan bo'lsa, ko'p hollarda sherikchilikda oladi sizga. Masalan aytaylik, 100 ming dollarlik uy bo'layotgan bo'lsa, siz aytasiz, menda faqat 10 ming pulim bor, xolos. 90 mingni nima qiladi? Bank qo'shadi. Kamib boruvchi musharaka deyiladi. Ya'ni kamib boruvchi sherikchilik deyiladi. Birgalikda olinadi, 90% bankniki egalik bo'ladi, 10% sizniki bo'ladi. Shunga qarab turib nimalari bo'linadi. Keyin har safar masalan belgilanadi, что har oyda lizing asosida alohida shartnoma tuziladi. Lizing shartnomasi, что siz uyni arendaga olasiz. Bank sizga arendaga beradi. Arendaga berayotganda bir vaqt o'zida o'zini ulushini ham sotadi sizga. Alohida summa bilan. O'sha yerda har safar arenda to'layotganingizda qanaqadir summa qo'shimcha to'laysiz, uni ulushini sotib olayotganingizda, aytaylik bir 10 yil ichida uy sizniki bo'ladi. Chunki uni do'lasi tushib boraveradi, sizniki oshib boraveradi. Shu tarzda qiladi banklar. Uy-joylarda yoki mashinalarda. Ba'zida даже sherikchilikda bo'lmasa ham, masalan, men вообще pulim yo'q deydigan bo'lsam, boshidan masalan 100% da ijara bilan boshlashadi. Ijarada nima qiladi? Ular xuddi aytganimdek, ijarani olib, to'lib borib turib, 5 yil ijara tugagandan keyin alohida oldi sotish shartnomasi bilan sizga sotadi bozor narxida. Yoki bo'lmasa ko'pincha kelishiladi, ba'zi davlatlarda hiba deyiladi, hadya nimasi bilan o'tkazishadi. Ya'ni nomingizga o'tkazib beradi. Bu eng ko'p ishlatiladi. Undan tashqari mudaraba bor. Mudaraba ko'pincha investitsion shurtlarda ishlatishadi. Masalan, bunda bank emas, bank nimasi, mijozi. Mijozda masalan aytaylik, qanaqadir davlat tomonidan qo'yilgan minimum summa bo'lishi mumkin. Aytaylik, masalan bizda 100 million deylik. 100 million summangizni qo'yasiz, 1 yil ichida masalan uni ola olmaysiz bankdan, chunki bank uni oladida aylantiradi pulingizni. Uni bo'lishi mumkin boshqa mahsulotlar bilan, masalan рассрочкаga kimgadir tovar olib berishi mumkin, masalan, yoki ijara asosida. No, sizga masalan aytadiki, garantiya berilmaydi, foydaga kelishasiz. 100% pul sizdan bo'lgani uchun bank sizni agentingiz bo'ladi. Ya'ni ishingizni bajaruvchi bo'ladi. Bank uni nima qiladi? Kelishasiz. Masalan 20% teng foiz, masalan qanaqadir loyihaga pul tikkan bo'lsangiz, aytadi, loyihadan sof foydadan 20% meniki deydi, bank 80% saniki deydi. Keyin muddat oxirida, masalan aytaylik 2 yil, 3 yil ichida loyiha tugaganda har yil ichida olib berasiz o'sha necha pul do'la olgan foyda bo'lsa ham 80%ni oxirida o'sha principal plus profit bo'ladi. Masalan, an'anaviyda principal plus interest deyiladi, to'g'rimi? Bularda principal plus profit bo'ladi. O'sha o'zingizga tikkan 100 mingingizni plus foyda 80% bo'ladi. O'shani qaytariladi.
Bu yerda bank ba'zida shunaqa bo'ladi, bank parallelniy mudorobaga kiradi, ikkilamchi mudoroba deyiladi. Bu yerda nima qiladi? Katta loyihalarda qatnashilganda bank sizdan oladida, agentingiz sifatida oladida, keyin yana boshqa odamga, boshqa loyihaga pul ketganda bank bu yerda investor rolini o'ynaydi sizni pulingiz bilan. Boshqa odamga, masalan, boshqa odamni agent qilib tayinlaydi. Shunaqa qilib ular pul aylanadi, ya'ni pul iqtisodiyotda aylanadi. Loyiha aylanadi. To'g'rirog'i, ya'ni real economy activity degan narsa bor, shunaqa bo'ladi. Ya'ni synthetic transaction bo'lmaydi u yerda. Ya'ni iqtisodiyotda nimadir bo'ladi. Ya'ni qanaqadir harakatlar bo'ladi, nima loyihalar amalga oshiriladi. Prosta tak kimdir pulni beradi, pulni oladi, narsa yo'q. Qog'oz pul, ya'ni fiat money deyiladi, u aylanmaydi ekonomikada. Ya'ni mudorabada shunaqa. Mushorakada ko'pincha bank siz bilan birgalikda loyihaga kirishi mumkin. Masalan aytaylik, aeroport qurilishi bo'lyapti. Okay? Musharaka bo'layotgan bo'lsa, nima qilinadi? Davlat qanchadir 20% ulushini qo'yadi, yana qaysidir tashkilot 10% qo'shadi, yana kimdir 50% qo'shadi. Shunaqa qilib, masalan, proyekt bo'lib ketadi. Sherikchilikda bo'ladi. Lekin bu yerda nima bo'ladi? Bitta narsa bor. Sherikchilik bo'lgancha kimdir foydani xohlagancha kelishadi. Mudorabada ham shu, bundan oldingisida foydani xohlagancha kelishishi mumkin, faqat oldindan kelishiladi. Okay, keyin yana bunda ziyonida zarar bo'layotgan bo'lsa, sherikchilik qilishayotganda kim ulushi qancha bo'lsa, ziyonni o'shancha ko'taradi. Bitta odamning bo'yniga tushmaydi. Okay, haqiqiy ishni bajaruvchi odamga qaysi bitta bank bo'lsa, 100% chiqimni ya'ni bankrotstvani u olmaydi bo'yniga. Kim ulushi qancha bo'lsa, o'shancha nimani oladi. Bundan oldingisini tushuntirgani mudorabada, masalan, bitta odam pul berayotgani uchun 100% ziyonni ham o'zi oladi. Nimaga desangiz, agar agentini aybi bo'lmasa. Masalan, ekonomik krizis bo'lib qoladi, meni qo'limda masala. Men uchebni sentr ochishimda birdaniga lockdown bo'lib qoldi, Covidga o'xshab. Bu meni aybim emas masala. To'g'rimi? Xuddi shunaqa, aybi bo'lmagan holatlarda investorda o'zi pulini yo'qotadi. Aynan shu vaziyatda agar qandaydir shaffoflik bo'lmagan, misol uchun men pulim bor, bankka, o'sha islomiy bankka pulimni qo'ydim. Endi shunaqangi vaziyat bo'lib qolishi mumkin. Ular qandaydir loyiha taklif qilyapti, meni mutaxassisligimga to'g'ri kelmaydi-da. Endi men bo'ldi, rozi bo'lib qo'ydim deylik. O'sha loyiha umuman amalga oshmay qolgan taqdirda, demak, meni ulushim qancha bo'lgan bo'lsa, baribir shuncha yo'qotamanmi yoki bank aynan menga to'g'ri tushuncha bermaganligi uchunmi yoki qaysidir sabablarga ko'ra ko'proq qismini ular qoplashi ham mumkinmi? Isbotlay olsangiz, auditor orqali, ya'ni auditor kelib tekshiradi, sud orqali isbotlay olsangiz, oladi bo'yniga, qo'ya olasiz, chunki u yerda shaffoflik bo'lishi shart. Bu bir. Ikkinchidan, hozir investor bo'lib pul qo'yayotganingizda, masalan, mudoraba bo'layotgan bo'lsa, sizga ikkita yo'l berishadi. Restricted, ya'ni cheklangan va cheklanmagan bo'lishingiz mumkin-da. Cheklanganida ko'pincha siz aytasiz, men faqatgina shu yo'nalishga pul tikaman deysiz. Unda bank boshqa biznesga sizni pulingiz qo'yishga haqqi yo'q. O'sha faqat cheklangan. Faqat uni buxgalteriyada farqli ko'rsatiladi. Bankda masalan finansiy otchotlar off balance sheet deyiladi, balansdan tashqarida ko'rinadi. Lekin ko'pincha nima bo'ladi? Amaliyotda bankka odam qo'yganida bankka ishonadi. Bank aytadiki, bankda qanaqadir biznes nimasiga nima deydi, skills deydi-ku, shunaqasiga ishonishadi-da. Bankda o'zi yurg'izganicha u unrestricted deyiladi, ya'ni cheklanmagan bo'lgan hisobiga bank o'zi xohlagan bitta biznesiga kirgizadi. Qaysi biznes masalan katta foyda keltirayotgan bo'lsa, halol bo'lsa bo'ldi. Shuni qarashadi. Investor bo'lib, misol uchun islom moliyasi yoki islom banki doirasida faoliyat yuritadigan bo'lsangiz, demak, auditorlar qaysidir ma'noda sizga yordam berishi mumkin. Endi siz oddiygina customer yoki mijoz bo'ladigan bo'lsangiz, misol uchun rassrochka dedik yoki nimadir, bank sizga qandaydir mahsulotini taklif qilyapti-da. Siz endi uni haqiqatdan ham islomiy yoki halol ekanligini, misol uchun men oddiy fuqaro bo'ladigan bo'lsam, buxgalteriya hisobotini o'qishni bilmasligim mumkin. Uni qanday qilib halol emasligini oddiy qilib ajratib olishim mumkin? Birinchi bo'lib bankda bir so'raysiz, shariat kengashi bormi yo'qmi? Chunki bank taklif qilayotgan har bitta mahsuloti o'zi shariat kengashidan o'tgan bo'ladi. Shariat kengashi ruxsat beradi. Masalan, даже siz aytaylik oddiy aholisiz borib uy olmoqchisiz rassrochkada, shariat kengashiga kiradi sizni shartnomangiz. U aytadi, masalan, necha yilga qo'yib berdi. Okay, bular hammasini tekshiradi, oyligingizni tekshiradi, o'sha kredit scoring degan narsalar bor-ku, bular hammasini tekshiradi. An'anaviy bankka o'xshab, ular ham tekshiradi, chunki kreditni risk bor bu yerda.
kredit risk, ya'ni an'anaviy banklarda qanaqa risk bo'lsa, islom banklarida ham bor, va shu qo'shimchasi bilan bor. Shuning uchun birinchi ular taklif qilayotgan har qanday mahsulot o'zi bilinadi. Shu shariat kengashidan o'tgan mahsul nima bo'ladi, shartnoma bo'ladi. Endi yana tinglovchilarimizdan ham bir ikki savollar kelib tushgandi. Qarshi bo'lmasangiz o'qib bersam. Demak, dunyo tajribasida qaysi mamlakatlarda islom moliyasi eng samarali rivojlangan va O'zbekiston ular tajribasidan qanday saboqlar olishi mumkin? Aslida islom banklari birinchi hamma biladi, shu Malayziyada yaxshi rivojlangan. Ya'ni 42 yildan beri ishlab kelyapti. Birinchi islom banki 83-yilda masalan tashkil qilingan bo'lsa, Malayziyada o'sha yildan beri yaxshi, ya'ni banklarda olib qaraydigan bo'lsangiz 40%ni islom banklari tashkil qiladi. Ularda islom banklari mijozlar faqat musulmonlar emas, musulmon bo'lmaganlar ham bor ularda ichida. Juda ham ko'p musulmon bo'lmagan mijozlari. Keyin yana rivojlanganlardan Bahraynda bor masalan, yoki Birlashgan Arab Amirliklariga borsangiz bo'ladi. Yaxshi ishlaydi. Indoneziyada yaxshi ishlaydi. Turkiyada ham ishlaydi. Masalan, hatto Turkiyada masalan qonunchilik yo'q. Bank qonunchiligi bilan ishlaydi. Ular yo'riqnomalari bilan, ularda ham xudoga shukr yaxshi ishlaydi. Participation banking deyiladi. Chunki ularda biroz politik nima bo'lgani hisobiga ularda o'sha Islamic bank deyishmaydida, o'sha Katalon bankachilik deyishadi. Ular participation banking deb aytiladi. Lekin ularda ham yaxshi ishlab kelinyapti. Yana boshqa davlatlardan, Yevropa davlatlaridan masalan Buyuk Britaniyada bor, masalan juda ham masalan bir 30-35-40 yildan beri masalan islom banklari bor ularda ham. Masalan yaxshi ishlab keladi. Amerikada masalan Larry Belviter banki bor, o'sha 40 yildan beri ishlab kelyapti u ham. Yaxshi ishlab keladi. Ya'ni qonunchilik bo'lmasa ham bank qonunchiligiga punkt qo'shib ketib turib ishlashyapti boshqa davlatlar, masalan Turkiya yoki Amerika, Britaniya masalan. Endi qanday saboqlar olishimiz mumkin ulardan? Men masalan islom banklari uchun Malayziyanikidan nima qilaman, chunki ular juda ham yaxshi ketgan. Ular birinchi bo'lib o'sha Tabun Haji degan fond yaratishganda. Tabun Haji bu haj va umra fondi bor. Ular o'sha polni fond bozorini rivojlantirib olganda, keyin islom bankini qilgan. Ularda nima qilgan? Ular kadrni ham bir vaqtda o'zi tayyorlab ketishgan. Chunki har bitta sistemani yaxshi ishlab ketishi uchun kadr bo'lishi kerak. Kadr bo'lmasa oqsab qoladi. Shunda ham ularda tayyor universitetlar bor. Bu yo'nalishda tayyorlaydigan tashkilotlar bo'lib turib, shunda ham ularda kamchilik bor-da, masalan, yetishmayapti kadr shunda ham. Birinchi bo'lib Malayziyada masalan ular standartlarni yaxshi rivojlantirib qo'ygan o'zlarini, ya'ni ba'zi nimasiga ham mos tushirib qo'ygan, masalan, IFSB standartlarini oladigan bo'lsak. Malayziyani nimasidan ketsak bo'ladi ketidan, lekin faqatgina albatta hamma masalan bank mahsulotlarini masalan olishimizga nima qilmayman, maslahat beraman. Masalan, ularda ba'zi mahsulotlar bor, shu masalan bozorda likvidlikda nima qilish uchun ularda masalan men tavsiya qilmayman, chunki bular islom moliyasini reputatsiyasini tushirib qo'yishi mumkin, uni praktikasi. Hali rivojlanmasdan o'ndirib qo'yishi mumkin. Lekin masalan ta'lim bo'yicha, qonunchilik bo'yicha masalan yoki tartib bo'yicha, standartlar bo'yicha Malayziyani men masalan hammaga maslahat beraman. Ya'ni go for it deydi-ku. Turkiyani ham olsa bo'ladi. Turkiyada nimani olsa bo'ladi? Qonunchilik bo'lmasa ham qanday uni ishlashni o'rganishni qilsa bo'ladi. Masalan, Turkiyada o'sha banking association bor, ularda ham islom banklari uchun bank assotsiatsiyasi bor, ularda o'sha Turkiya Katalon bankalar birligi bor ularda. Ularda ham masalan standartlar o'zlarini ishlab chiqarishadi yoki IOP standartlarini olishadi-da, u standartlarni masalan o'zlariga moslashtirishgan, perevod qilishgan masalanda, bu ham juda ham katta ish. Yoki masalan Marmara universiteti bilan ular hamkorlik qiladi. Marmara universitetining o'sha islom iqtisodiyoti nimasi bor, sentri bor. Ular bilan polniy kitoblar bo'yicha yoki aytaylik o'quv kurslari bo'yicha, maqolalar yoki standartlar yozish bo'yicha collaboration qiladi ular bilan, birga ishlashadi. Ya'ni ulardan shularni o'rgansa bo'ladi. Masalan, bizda hozir o'zbek tilida to'g'risini aytish kerak, adabiyot yo'q bu yo'nalishda. Juda ham kam. Bo'lsa bor adabiyotlar ham juda ham umumiy yozilganda, juda ham umumiy. Lekin agar uni soha sifatida o'qiyman desangiz, til bilishingiz kerak bo'ladi. Kamida ingliz tilini bilishingiz kerak bo'ladiki, uni o'qib tushunish uchun.
Shuning uchun masalan o'sha davlatlardan birinchi bo'lib inson resurslarini yetkazib berishni kamida o'rganishimiz kerak va qonunchiliklarni qanaqangi qilib mukammal qilib rivojlantirishni Malayziyadan o'rgansak bo'ladi. Chunki ular haqiqatdan har bitta narsani, har bitta tranzaksiyani qonun bilan naqa qilib qo'yganda, backup deydi-ku. Nima qilib qo'ygan, sug'urtalab qo'ygan deysiz-ku, shunaqangi qilib qo'yganda zo'r ishlashgan ekan. Masalan, takafful, masalan, sug'urta firmasiga borsangiz ham qonunchiligi alohida, kapital bozorining qonunchiligi alohida, har bittasini o'zini alohida standartlari bor-da. Risk banklarda risklarni boshqarish bo'yicha Bazelga qo'shimcha qilib berganda, masalan, Basel standartlariga inline bo'lishi uchun qo'shimcha bergan, masalan. Haqiqatan zo'r, mukammal ishlashgan. Endi meni bilishim bo'yicha O'zbekiston ham aynan Malayziya tajribasini o'zi uchun benchmarking qilib olyapti. Yana shu aynan O'zbekistonda islom moliyasi yoki islom bank sohasini rivojlantirish uchun qanday ishlar amalga oshirilmoqda hozirda? Oxirgi 3 yilda juda ham yaxshi, pozitiv, ijobiy tomonga ketyapti. Masalan, hozir pilot loyihalar bo'ldi. Masalan, ba'zi banklarda liniyalarini Islom taraqqiyot banki bilan ishlashni boshlashdi, masalan, Hamkor bank yoki masalan hozir boshqa banklar bilan ham loyihalar ishlab borishyapti. Faqat hozir o'sha qonunchilikni chiqarishmoqchi, nimaga qo'l qo'yish kerak hozir bo'lsa, uni ko'rib chiqilyapti-da. Ya'ni agar xudo xolasa buni masalan qonunchilikni chiqarib olsak va yetarlicha kadrda yetkazib bera olsa, masalan hozir ham o'zimizda masalan Telebank Moliya akademiyasida ham kadr yetishtirib chiqarilyapti-da bularga. Adabiyotlar yetishtirib bera olsak, kadrlar yetishtirib bera olsak, Markaziy Osiyoda menimcha markazi deb ola olamiz O'zbekistonda. Chunki bizda potensial bor. Bizda baribir odamlarda islom diniga, ya'ni halollikka bo'lgan moyillik juda ham baland. Masalan, qo'shni davlatlarimizga solishtirganda bizda baribir halollikka intilish kattada odamlarimizda bor, ya'ni inclination deydi-ku, shunaqa narsa bor. Qonunchilik tomonidan juda ham yaxshi ishlar qilishyapti. Masalan, summit bo'ldi yaqinda, ko'rdik. Sharia sammitda Malayziyadan kelishdi, INSEF va ISRA bilan qilindi. Oxirgi bilmadim 15 yil ichida Islom taraqqiyot banki bilan ham kollaboratsiyalar qilyapti ular. Ulardan masalan liniyalar orqali loyihalar uchun pullar nima qilib kelmayapti. Faqat biz ulardan masalan nimani o'rgana olamiz degan narsa borda, ulardan kelayotgan loyihalarda nimalarga sarflasak bo'ladi pullarda desa, masalan, men birinchi bo'lib aytardim ta'limni rivojlantirishga, maktablarni yaxshilashga yoki bo'lmasa tibbiyot yo'nalishini yaxshilashga yoki yo'l qurilishlarida yoki infrastrukturani yaxshilashga masalan yo'naltirilsa, menimcha juda qiziqarli bo'ladi bu. Ya'ni foydali bo'ladi-da odamlar uchun, jamiyat uchun to'g'ri. Tushunarli. Endi O'zbekistonda islom moliyasini rivojlantirish uchun hozirgi ko'rilayotgan, qilinayotgan islohotlarga qo'shimcha tarzda yana nimalarni taklif qilgan bo'lardingiz? Mana ta'limni kuchaytirish kerak dedingiz, aynan islom moliyasi sohasida. Yana nimalar qilsa, menimcha endi yaxshiroq bo'lardi? Aslida bu yo'nalishda faqat magistratura yo'nalishida o'qitish kamlik qiladi-da. Hech bo'lmasam bakalavr darajasida ham qaysidir bitta fanlarni qo'shib ketish kerak ta'limni ichida. Ya'ni bank ta'limga boradi hamma narsa. Bundan tashqari banklarda o'zini ham treninglar, muntazam trening qilib borish kerak-da. Treninglarga qanaqangi o'sha islom moliyasi bo'yicha produktlarda. Ya'ni shunaqa narsalar bor treningda, nimada menejmentda o'qiganida on the job and off the job training deyiladi. On the job training qilish kerak ularda. Masalan, aytaylik o'sha murobahani o'zini oladigan bo'lsak, o'sha rassrochkadagi uni buxgalteriyasi farqli-da. Masalan, an'anaviy banklarda buxgalterskiy sistemasi yoki polniy sistemasi nimanikidan islomiy banknikidan farqli. Borib ko'rsatish kerak, masalan, shotlarni ko'rsatish kerak. Masalan, penya to'g'di ham deydi. Penya qaysi tomonga ketadi? Qaysi shotga ketadi? Chunki bularni hammasini ko'rsatish kerak. Yoki aytaylik investitsion shotda bo'layotgan bo'lsa, investitsion shotingizdagi plyus 1 yildan oshib ketdi. U yerda nisob degan narsa bor. Zakotni to'lashingiz kerak pulni. To'g'rimi? Ya'ni ijtimoiy, ya'ni islom moliyasining asosiy nimasi negizi ijtimoiy, ya'ni adolat bo'lishi kerak. Ya'ni kambag'alni boyda haqqi bor deyiladi. Ya'ni
kambag'alga masalan jamiyatdagi quyi tabaqadagi deyishadi, quyi nimadagilarga masalan zakoti bor, vaqfi bor, ular sadaqasi bor. Ularda o'sha zakot nimasini masalan aytish kerak. Qayerga to'laysan? Xo'p, qaysi shotga boradi? Bu narsalar yo'q an'anaviyda. Shularda hammasini on the job training, ya'ni ishni o'zida ko'rsatish kerak. Balkim u yerdan liba odam masalan aytaylik bankerga olib kelib o'rgatish kerak. Yo'q, biznikilarni olib borib o'sha yerda qanaqadir masalan 1 oylik, 1,5 oylik shotlarni ichida masalan trening o'tkazish kerak bo'ladi. Bundan tashqari bankdan tashqari bizda masalan policy holderslar deyiladi. Masalan har xil kanallar yoki televideniyalarda bu haqida ma'lumotlar berilishi kerak, chunki savodxonlik degan narsa bor va moliyaviy savodxonlik juda ham muhim. Masalan Amerikani oladigan bo'lsangiz, bog'cha maktablaridan yoshligidan o'sha moliyaviy savodxonlikni o'rgatadi. Masalan, sen 10 so'm bersang, hozir qarzga, masalan, ular oddiy protsentlarni o'rgatishadi-da. Bularda masalan televizorlarda ham o'rgatishadi. Bular bizda menimcha hali yo'q bu narsalarda. Buni biz televideniyalardan, qanaqadir nimalar bilan kanallardan olib borish kerak-da, darslik olib borish kerak yoki oddiy so'zlar bilan kichkina qisqa videolar orqali masalan tushuntirsa bo'ladi oddiy hayotda. Yoki masalan qanaqadir karikaturaga o'xshagan narsalar bilan yoki multfilmlar asosida ko'rsatsa bo'ladi buni. Ya'ni faqatgina unga o'sha ozgina mablag' kerak bo'ladi, o'sha qilayotgan odamlar uchun tashkilotlar bo'lishi mumkin. Va ularda masalan yetarlicha bilimi bo'lishi kerak bu yo'nalishda. Ya'ni birinchi bo'lib savodxonlikni oshirish kerak bo'ladi. Masalan, boshdan aytaman, islom banklarining mahsulotlari an'anaviydan qimmat. Prosta bizda hozir yana bitta narsa bor. Islom banklari masjid emas-da. Shuni tushunish kerak odamlar. Prosta bizda islom banki yoki islom moliyasi deganda hamma masjidni nazarda tutadi-da. Ya'ni u tekinga pul beradigan tashkilot emas u. Nomi bilan bank. Faqatgina uni maqsadi an'anaviydan farqli. Faqatgina boy uchun emas, jamiyatni o'rta qatlami, quyi qatlamiga ham xizmat qilishi kerak bo'lgan tashkilot. Masalan, yo'q sani kreditni men skoring baland emas ekan, sani oyliging yetarlicha emas ekan, deb haydab chiqara olmaydi ular. Chunki har bitta o'zini nimasiga o'ziga yetarli mahsulotlari bor. Masalan, aytaylik, bitta dehqon keladi, meni yerimga, masalan, yerimni rivojlantirishimga menga pul kerak dedi. Masalan deylik-da, men masalan guruncha yetishtiraman, lekin yerim hosildor emas, men hosil qilishim kerak desa, salom degan shartnomasi bor ular. Dehqon. Mana shu faqat shu dehqonchilik uchun ishlatiladi, fermer tashkilotlari uchun. Ularga bank oldindan mahsulotni sotib oladi uni. Pulini beradi oldindan mahsulot uchun. Ya'ni har bitta jamiyat har bitta tabaqasi uchun deyiladi, masalan, bilmam chiroyli qaysi so'z bo'ladi. O'zini yetarli mahsuloti bor. Xo'p, fermermisan kelmaydi. Xo'p, xo'p, masalan aytaylik, katta loyihalar keldimi? Poyezd yo'llar qurilyapti yoki katta mostlar qurilyapti. Естественно, shartnomasi пожалуйста, keyin естественно shartnomasi qilaman deydi loyiha bu. Bu ham bor loyihalar uchun ishlaydi bu ham. Chunki kapital bozorini rivojlantirish kerak bo'ladi. Chunki kapital bozori bo'lsa, islom banklari juda ham yaxshi ishlaydi. Chunki pul bozoridagi ko'p mahsulotlar riboga asoslangan. Kapital bozorida sukuk obligatsiyalar chiqarsangiz bo'ladi, islomiy obligatsiyalar. Chunki islomiy obligatsiyalar doim aktivga nima bo'ladi? Backed by assets. Tushunarli, rahmat. Keyin hozir aytib o'tdingiz, islomiy banklar taklif qiladigan mahsulotlar an'anaviy banklarga nisbatan qimmat bo'ladi deyapsiz. Va yana suhbat davomida ta'kidlab o'tdingizki, Malayziyada islom diniga mansub bo'lmagan odamlar ham islomiy bank mahsulotlaridan foydalanadi. Demak, qimmat bo'lsa, musulmon bo'lmasa, u islom banklari taklif qilayotgan mahsulotlari qanday afzalliklar bor unda? Aktiv bor ularda o'shaning uchun. Masalan, asosan sukukka nima qilibdi, ular investitsiya qiladi. Xitoyliklar yoki hindlar oladigan bo'lsangiz, ular aytadiki, mabodo men pul tikkan biznes yurmasa ham aktivi bor-ku deydi. Aktivni sotadi, pulni oladi. Polis har bitta narsa yoki qanaqadir aktiv borligi uchun qiladi. U ko'proq deydi ethical deydi. Masalan, axloqiy tomondan ko'proq nima ekan, shaffoflik ko'p deydi. Shuning uchunki masalan
ba'zi banklarda masalan aytadiki, ular masalan xitoyliklar, masalan bir nima qilganimda ko'rgan edimda, bir xitoylik ayoldan so'radim, sen musulmonsan, hech anaqa qilasan, islom bankida ishlardi bu ayol. Keyin aytardida, it's more ethical, ishlashim ethical, oyligim masalan vaqtida anaqa qilishi, qanday hisoblashlari, masalan o'zi ham mahsulotlar olardi, rasorchkaga uy olgandi. Ya'ni shunaqa vaqt bo'lganki, kasal bo'lib, masalan avariya bo'lib qolganda kasal bo'lib chiqa olmagan. Ya'ni puli nima qilinishi kerak-ku, shariat kengashi aytganki, ishga loyiq hali, lekin просто hozir vaqtincha loyiq bo'lmagani uchun biz vaqt qo'shib beramiz degan. Hech qanaqa penya to'g'masdan. Ya'ni odatda shariat kengashi nima qiladi? Penya to'g'olmayotganingizda ko'rsatadi, aytadi, nima uchun to'la olmayapsiz, sababi nima deydi. Agar meditsinskiy haqiqatdan nimangiz bo'lsa, u to'xtatadi bu nimani. Hech qanday penya to'g'maydi bu hozir deydi. Haqiqatdan ham masalan shunaqa narsalari borligi uchun ular sirazu aytgan, o'sha nima, o'sha ketayanka aytgan, menga juda ham anaqangi axloqiy tomonidan juda ham menga yoqadi deyishardi. Ham uni aktivi bor. Ertaga menga bir nima bo'lib qolsa yoki ertaga mabodo biznesga nimadir bo'lib qolsa, men aktivim bor-ku deydi. Men aktivni egaliyman-ku deydi. Ya'ni aktivda meni ulushim bor edi. Aktivni sotadi, men hech bo'lmasa pulimni qaysidir qismini qaytarib olaman deydi. Pulni yo'qib ketmaydi. Chunki an'anaviyda bankrotство e'lon qilgandan keyin o'sha siz pulingizni ola olmaysiz. 100% ola olmaysiz. Bunda ola olasiz, chunki aktiv bor qayda. Siz endi bunga investor bo'lish jihatdan qarayapsiz-da. Endi mijoz bo'lib turib, qanday nima jozibadorligi bor mijoz sifatida? Mijoz sifatida ham xuddi shunaqa. Masalan, mijoz sifatida смотри, qaysi mahsulotdasiz? Aytaylik, ijara. Ijara asosan men naqa oldim. Tikuv sexim bor deylik, 100 ta mashina oldim. 100 ta mashina oldimda, men egaligi menda emas uni. Bankda turadi uni egaligi, chunki ijara u. Men faqatgina foydalanish huquqini olyapman. Finansирование ijara bo'lsa ham. Sug'urtasini men to'lamayman. Masalanda, uni bo'ynida. Agar qanaqadir firma kompaniya tomonidan qanaqadir nimasi bo'lsa, braki bo'lsa mashinani, bankda o'zi hal qilib beradi uni menga, chunki bu meni ishim emas. Bank almashtirib beradi. Masalan, yoki aytaylik, mashina haqiqatan buzilib qoldi, to'xtab qoldi, bank qilib beradi. Yoki aytaylik, men shartnomani bugun to'la boshladim-da, lekin aytaylik, mashina menga 3 oydan keyin keldi. 3 oydan keyin boshlayman to'lovni. An'anaviyda unaqa emas, shartnomani bugun boshladim, bugun to'lashni boshlayman ijarani. Ularda bunaqa emas. Mashina qachon qo'limga yetib kelganda, men egaligini olganimda, ya'ni foydalanishiga huquqini olganimdagina men ijara to'lashni boshlayman. Ya'ni sug'urtasi menda bo'lmaydi uni, ya'ni daily maintenance deydi-ku, uni menda bo'ladi, no baribir boshqa katta nimalari, tuzatishlari uni bo'ynida bo'ladi. Tushunarli. Endi oxirgi savolimiz bor edi tinglovchilarimiz tomonidan. Keyingi yillarda O'zbekistonda islom oilasining rivojlanish istiqbollari qanday bo'ladi? Nima deb o'ylaysiz? Ijobiy bo'ladi deb o'ylayman. Chunki haqiqatan bunisi ko'pchilik ishlayapti hozir. Даже shunaqa chiqdi, mana shu rassrochka deb ko'p gapirdik. Shuni даже anaqasi yo'riqnomalari ham muhokamaga qo'yildi hozir. O'shani hozir nima qilinyapti, ya'ni marjasi qancha qo'yilishi kerak yoki tannarxini, masalan, bevosita nimalarda xarajatlar ichini, hammasini qonunchiligini o'zi usulda ishlayapti. Faqatgina ozgina shu nalog tomonidan, masalan, taxation deyiladi. Shu tomondan hal qilib olinsa, menimcha yaxshi ketadi. Keyin bizda o'sha boshida aytgandek, bizda baribir halollikka bo'lgan nimamiz, moyilligimiz ko'pligi uchun bizda menimcha o'sib ketadi. Faqatgina savodxonlikni oshirish kerak bo'ladi xolos. Va kadrlarni albatta yetishtirib berishimiz kerak ungacha. Menimcha yaqin o'rtada даже masalan mana Tojikistonda bir tanishim bor edi, ular o'sha shariat kengashida a'zolar aytadi, O'zbekistonda ochilsa, sizlar hamma polnish Markaziy Osiyo davlatlaridan o'sib ketasizlar, chunki sizlarda baribir halollik nimasi juda ham kuchli, ham sizlarda davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanish bor bizga nisbatan deb aytishardi. Tashrifingiz va maroqli suhbat uchun kattakon rahmat. Sizni keyingi sonlarda yana bir boshqa mavzularda kutib qolamiz. Rahmat. Rahmat. Hurmatli tinglovchilar, umid qilamizki, ikkinchi podkastimiz sizlar uchun ham qiziqarli bo'ldi. Agar sizda qandaydir savollar bo'ladigan bo'lsa, quyidagi kommentariyalarda yozib qoldirishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun tashakkur.